Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimizning hurmatli kuzatuvchilari, do'stlar. Bugun bu stand-up loyihasi 2-soni sizlarga taqdim etishdan benihoyatda xursandman. Birinchi sonida kommentariyada yozib ketinglar. Bu ko'rsatuv sizlarga yoqsa, men ikkinchisini ham qo'yishda va ijod qilishda davom etaman degandim. Ko'pchilikka manzur kelibdi. Ancha vaqtdan beri bu ko'rsatuvni syomka qilmayotgandim. Mana bugun sizlarga taqdim etaman. Undan oldin bitta narsani aytib o'tishim kerak. Bizning bosh homiyimiz Ali Education o'quv markazi. Bu yerda siz ingliz tili, rus tili, turk tili va ona tili, matematika xohlagan faningizdan repetitor kurslariga bemalol borib o'qishingiz va bilim olishingiz mumkin. Bundan tashqari Ali Education o'quv markazi xususiy maktab sifatida ham o'z faoliyatini olib bormoqda. Xullas, bugun sizlarga gapirib bermoqchi bo'lgan hazillarım bu o'rtog'im haqida, ya'ni befarosatlar haqida. O'zi eng yaqin o'rtog'ingiz, eng yaqin o'rtoqlaringizlar befarosat bo'ladi-da. Bir kuni mashinada o'tiribmiz, bitta joyga borishimiz kerak, lokatsiyani bilmay qoldim qayerdaligini. Aytayapman, "Oy, Yandexga kirib qara, deb boraylik, ko'rchi" desam, "Xo'p" dedi. Nimadir lan chuqaladida ki oradan 1-5 minut o'tdi-da. "Ko'rdingmi, nima bo'ldi?" desam, "Ha, ko'rdim, hozir" dedi. "Ha, nima bo'ldi?" desam, "Hozir 5 minutda Spark kelyapti" dedi. Tasavvur qilyapsizlarmi? Spark. Yandexdan taksi chaqirganda u. Ana shu darajada ongsizda manjuram. Sizlarga yanada tushunarli bo'lishi uchun tushuntirib beraman. Agar u sudlanib qoladi-ku, tuhmat bilan sudlanib qolsa, sudga kelib delasini ko'rib turib, bu tuhmat bilan tushibdi-ku, chiqarib yuboringlar degan vaqti, rahmat sudya, boshqa qayt takrorlanmaydi. Bilmay qilib qo'yibman. Uzr, oilamdan, hammadan kechirim so'rayman. O'z bilardim, jo'rlarim aytgandi bu ishing xatoligini deb qoladi-da, tushunyapsizlarmi? Qilmagan ishini ham bo'yniga oladigan darajada-da. U shu bilan to'xtab qolmaydi-da, bo'sh kelish yo'q. O'zi o'zbekchani zo'rg'a gapiradi, oyog'ini borku, aylisi bor-da. Tushunyapsizmi? Oyog'ida aylisi bor. Speaking 9. Vapshe chidab bo'lmaydi. Agar paypog'ini devorga otsangiz borku, devorga bor yopishib qoladi-da. U bilan bitta kvartirada turamiz. Ana bolalar zerikkanda uni paypog'i bilan gaplashib o'tiradi-da. Tushunyapsizlarmi? Sevgan qizi yo'q, jo'rlarimiz bo'lsa, gaplashib turamiz. "Ya, qanaysan, yaxshimisan?" zo'r. Ana shu darajada-da. U bilan bitta joyda turib bo'lmaydi. Bir ko'chada, ayniqsa sigaret chekkanda. Umuman, ana tupuraverib ko'lmay qilib yuboradi. U bilan kvartirada birga turganim uchun butun umrimdan uzr so'rayman-da. Uni nos chekishi bir alohida bir dunyoda, nos chekishi. Nos chekadi, bo'ldi shu bilan. Bugun cheksa, ertaga tupurganini ko'raman, yo bo'lmasam ko'rmayman o'sha narsani. Ayniqsa ertalab kimdir kvartirada barvaqt uyg'onib, undan oldin hojatxonaga kirsa kirib oldi. Bo'lmasam yo'q. O'sha bo'ldi. O'limga rozi bo'laveramiz-da. Ertalab nos chekadi-da, tualetga kirib ketadi. Bolalar 2 para darsdan kelsa ham hali chiqmaydi-da. Men o'ylayman, bu prosta yerda zaynat qilib yuribdi deb o'ylayman-da. Ayiqlarni bilasizlar-a? Qishda qishlagani uyiga kirib ketadi, g'orga. Ana ayiq chiqishiga ishonaman, lekin bu bola nos chekib hojatxonaga kirsa, chiqishiga ishonmayman.
Yaqinda futbol ko'rib o'tiribmiz. Bilsanglar, YouTube'da jonli efirda uzatadigan bo'ldi. Adashmasam Barselona va Real Madrid o'yinini ko'rib o'tiribmiz. Nimadir bo'ldi, nastroykalarni chuqalab turib, ana 1x, 1.5x, 2x degan joyga qo'lim tegib ketdi-da. U yonimdagi o'sha bola nima deydi? Qara, 1.5x bor ekan. Hali beri gol urmayapti. Qo'y 1.5x ga deydi. Tasavvur qilyapsizlarmi? Ana bu jonli efir bo'layapti-da. Men hozir 1.5x ga qo'ysam, bu yoqda YouTube'dan telefon bo'lsa futbolchilar. Alo, yaxshimisan? Qara, ana bu shu vaqt 1.5x ga qo'y, tezroq o'ynaylik. Yamal chop tezroq. Shunaqa bo'ladimi? G'alati-da. Bundan ham tashqari futbol ko'ryapmiz. Internet muammo o'zimizda, bilasizlar. Ayniqsa Yuselda. Internet yaxshi ishlamadida qotyapti. Men jahl qilyapman. Shu payt ham qotadimi shu desam, qara, shuni skachat qilib qo'y, YouTube'dan skachat bo'ladi-ku deydi. Ana bu jonli efirda ketyapti-da, ana futbol. Tushunyapsizlarmi? Bu yoqda yana YouTube'dan telefon bo'lsa, futbolchilar, tez o'ynab qo'yinglar, mana skachat qilib hozir ko'rar ekan deydi. Qanday qilib shunaqa savol berish mumkin? Bular hammaylar hayotdagi oddiy bir holatlar. Ba'zi paytda inson miyasi yaxshi ishlamaydi, yo bo'lmasa ozgina farosati yetmaydi, tushunish mumkin deysiz-da. Lekin unga savol berganingizga ham pushaymon qilasiz-da. O'ylab ol deb savolni bugun berib, 3 kundan keyin so'rasangiz ham afsus chekadigan inson sifatida o'zingizni qabul qilasiz. Yaqinda savol berdim. Men qaradim, hech bo'lmasa bugun, hozir ishlat. Mayli, shu dushanba kuni kelib yodlab aytib bersang ham. Inson o'zini qachon yolg'iz his qiladi deb savol berib yordim. 3 kundan keyin kelyapti, jo'ra topdim dedi. Nima ekan desam, inson o'zini qachon yolg'iz his qiladi? Hojatxonada-da deydi. Tasavvur qilyapsizlarmi? Hojatxonani unitazi bilan kallasiga uraman deysiz, lekin afsus iloji yo'q bu narsalarda. Yaqinda oldimga keldi shu bola. Jo'ra deydi, yangi tufli oluvdim 800 ming so'mga deydi. Ansam, shu oyog'imni qisyapti-da deydi. Bo'pti, almashtiribki, yo bo'lmasam ukangga ber desam, yo shu barmog'imni kessammikin, nima deysan dedi. Men bilmadim, yaxshi ham tursiga olmabsan dedim. U mol bilan bitta institut o'qiymiz. Institutimizda erkaklar hojatxonasiga kirsam, eshikni tepasiga "Sevara san sevaman" deb yozib qo'yibdi-da. Hayron qoldim. Kallang bormi dedim. Shu yerga ham yozadimi? Ha, men uni sevaman, unga bo'lgan muhabbatim shunaqa cheksiz deydi. Kallangni ishlat, o erkaklar hojatxonasi bo'lsa desam, ha, o'ylamabman shuni dedi. Mana tushunib yetding-ku desam, Sevara rus guruhida o'qirdi-ku, men o'zbekchalab yozibman dedi. Mana shunaqa darajada-da. Xullas, sizlarga aytmoqchi bo'lgan hazilalarim shulardan iborat edi. Agar yoqqan bo'lsa, like bosinglar, kommentariy yozinglar. Bundan keyin qanaqa mavzuda stand-up yo bo'lmasam hazillarni yozishimni tavsiya qilasizlar. Sizlarga yoqadigan va sizlarga manzur keladigan kontentlarni qilishda davom etamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ko'rishamiz.